Nima desam aytyapti, vaqt imkoniyati 10 ming deb turib, bundan ham yaxshiroq qilib mehmon qiladi. Yo, bundan yaxshisi bo'ladimi, Yashinmi aka? Zo'r bo'ldi-yu. Har kuni komissiya bo'lib turibdi bizada, bo'lmasa kuni Yashinmi aka, bu yerda ma'naviyat ma'rifat ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari. Endi keyingi kelganda Mahbuba opa boshchiligida keladi bular. Keyingi kelganda bir 3 kundan kelmanglar deydi. Bir haftaga kelinglar. Tuxum barak yeb o'tiribmiz. 3 kun shunday bo'lamiz, 3 kun dam olib ketasiz. Bir kun men ichida qolib, bir kun Yaxshi, yaxshi chaynab. Yozda desangiz yana Tuxum barak ham olib turib qo'ygan. Oh. Xabardan bo'lmay og'a. Полностью tuzda, hamma yog'i tuzda. Лечебный anaqalar bor, ko'rganman. Ana shu Уже beshinchi va oltinchi tovog'ini yeb tashladik. Yozda kelsangiz, yozda. Ko'zini nimasi ochiladi? Muz deb keladi. Mahbuba olib kelayotgansiz, olib kelay qamay uni. Oshqozonga qamab qo'yaveri. O. Mahbubaga. Ana shu Mahbuba o'zlari anaqa qildilar. Tugatdilar, ha? Ejamda. Mahbuba такие смотрят, представляете? У нас забирает последний. Да, она говорит, что надо меня оставить, чтобы я вместо него тоже ел. Ела. От маски это ее.